Fidoyi nomlatlari bilan Navoiy, Qiziltepa, Chuqursoy Ulug'bek akamizning fidoyi bilan Ulug'bek polvon tashladi yuqori marramizga. Pastki marramizning polvoni Buxoro Romitanning polvoni Shopka polvon omadlarni bersin. Shopka Amerika. Buxoro Peshgulik Alyosh polvonning Abdushi nomlatlari bilan Shopka polvonga ham bir sarika, bir duxobga solib berasiz. Ha, o'zi Shopka polvon samonga borgan payt e'lon qilib bo'lgandim men pastki marrani. Qani, chopinglar, polvonlar. Bir qo'chqor borish, bir qo'chqor qaytish. Qani, chopinglar, harakat qilinglar. 27-marra solimlari, bir qo'chqor borish, bir qo'chqor qaytish, 5 marta aytyapman. Bir duxobga, bir sarka borishga Shopka polvon, Buxoro Romitanni polvoni. Bir duxobga, bir sarkaga Buxoro Peshgudan Alyosh polvonning Abdushisi bilan tashladi. Yuqori marramizga Samarqand Payarov Chelak Ulug'bek polvon. Omadlarni bersin. Navoiy, Qiziltepa, Chuqursoy Ulug'bek akamizning sidoyi bilan tashladi. Qani, pastga qarab ko'tarilib ketyapti, hushyormi? Hushyormi, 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 hushyormi? Qani, Samarqand Qo'shrabot O'rganji Jo'sh Abdujabbor eshon ketyapti pastki marramizga qarab. Samarqand Qo'shrabot Jo'sh Abdujabborxon eshon pastki marramizga qarab ketyapti. Hushyor bo'ling, eshonbor. O sherdan bo'lsang. Kolonka 100 dollarligidan keldi o'zi ham. Akamni ishlariga rivoj bersin. Bugungi mana shu Buxoro Hosil bayram ko'pkarasiga befarq bo'lmasdan o'z hissasini qo'shyapti. Otajon fermerni do'stlari. Ixtiyorjon akamizdan. Ruslan. Ruslan. Bugungi ko'pkarimizning Orqaroq boringlar, aka. Oxirigacha ololmaysiz Jo'rabek apachi bordi Jo'rabek apachida. Ana yuqori Ahmad Nasruddin aka Najimiy zolimlari. Viloyat hokimiyati, Buxoro viloyat hokimiyati, qishloq xo'jaligi kotibiyat mudiri omon bo'lsin. Nasruddin akamiz sog' bo'lsin, solimlarim, bir qo'chqor, bir sarka.